birinchi bob trigonometriya boshlang'ich tushunchalar. Menimcha birinchi misoldan savol yo'q, ya'ni gradus gradiyentga 2 dan ham savol yo'q, 3 dan ham savol formulasi aytgandek 4 dan ham. 5. Quyidagilardan qaysi biri manfiy deyapti? Ya'ni shu savol. Demak, doskamizga olib borib olamiz ushbu savolni. Demak, bizda mana shu ozgina notanish ekan. Demak, boshdan o'xshashmaslarni ko'rib chiqamiz, o'xshashlarni tashlab ketaveramiz. Demak, bizda 5-chi misol quyidagi sonlarning qaysi biri manfiy deb so'rayapti. Bizda son qiymati kerak emas, mana bularni. Mana A varianti aytyapti sizga, sinus 122 ko'paytirib kosinus 322. Endi qarang. Choraklar o'tgandik. Undan oldin bilardingiz. Xo'sh, sinus 122 bu 122 gradus. Mana bu yerda. Bu degani ikkinchi chorak. Sinusni ikkinchi chorakda ishorasi plus. Ko'paytirilgan. Kosinus 322, demak 322 gradus mana bu yerda. Demak bu 4-chi chorak. Demak kosinusimiz 4-chi chorakda ishorasi plus edi. Demak plus choragi plus chorakni ko'paytirsangiz plus son chiqar ekan. Demak a'yimiz musbat ekan. Bizda manfiysini so'rayapti ekan. B varianti. Kosinus 148 gradus. 148 gradus taxminan mana shu yerda hisoblasangiz ikkinchi chorakda, ya'ni bu ham. Demak kosinus ikkinchi chorakda minus ko'paytirilgan. Kosinus 289. 289 4-chi chorakda. 4-chi chorakda kosinus plus. Manfiy sonni musbat songa ko'paytirsangiz minus chiqadi. Demak bizda qaysi biri manfiy deb so'rayotganda o'shaning uchun B variant manfiy ekan. Bunda son qiymat emas, faqat chorak e'tibor bering bo'ldi. Xo'sh, demak kitobga qarasak 72 gradus radian o'lchov birligini toping. Bu oson. 7 qiymat qo'yib hisoblaysiz mana. Hammasining qiymati bor, o'shalar qiymatini qo'yib. 8, 9 qiymat qo'yiladi. 10. Demak 10 ga qaytadigan bo'lsak. Chunki 10 ga doir misolimiz yo'q edi, o'shuning uchun 10-chi misolni ko'ramiz. Demak, doskamiz qo'yib olamiz. Mana. 10-chi misol aytayapti, agar sinus alfa bilan kosinus alfa ko'paytmasi 0 dan katta bo'lsa, alfa qaysi burchak qaysi chorakka tegishli deyapti. Endi bu tengsizlik qachon musbat bo'ladi? Qachonki ikkalasi ham musbat bo'lsa yoki qachonki ikkisi ham manfiy bo'lgandagina 0 dan katta bo'ladi. Endi keling. İkkita kanatlar sistemasi chizib oldim. Bittasi sinus uchun, ikkinchisi kosinus uchun. Sinus uchun deydigan bo'lsak, sinus birinchi, ikkinchi chorakda musbat, bu ikkalasida manfiy. Kosinus musbat, musbat, manfiy, manfiy. Bizga nima kerak? Bizga ikkalasi ham bir vaqtda musbat bo'ladigan choraga kerak. Demak, ikkalasi ham bir vaqtda musbat bo'ladigan choraga. Mana ko'rib turibsiz, ikkalasi ham birinchi chorak. Demak, 1 yoki ikkalasi ham manfiy bo'ladigan chorak, 3-chi chorak. Demak, javobimiz ham 1 yoki 3. Mana B varianti. Bunga doir mana ko'rib turibsiz, misollar bor. Yetarlicha. Mana ekraningizda 11 ham xuddi shunaqa, 12 ham xuddi shunaqa. Endi manfiysini so'rayapti sizdan. Bu yoqqa yuramiz. 13. Sonlardan qaysi biri musbat? Bunda ham ishorasini topasiz. Xo'p, 10 qo'yib, surat mahrajini qilib, u ham xuddi shunday, tashlab ketib turing. 15 xuddi shunday, 16 xuddi shunday, 17 xuddi shunday, 18. 18 dan bitta ko'rsatsak. 18 aytyapti. P 3.0 nuqtani koordinata bosh atrofida 90 gradus burganda u qaysi nuqtada o'tadi deyapti. Demak, koordinatalar sistemasida 3.0 nuqtani belgilab olamiz. 3.0 nuqtamiz mana bu yerda bo'ladi. Misol uchun mana bu 1, bu 2, bu 3 bo'lsin. Demak, 3.0 nuqta mana shu P nuqta 3.0. Bizga savol aytyapti, 90 gradusga burish kerak ekan. 90 gradus. Demak mana shunday yuradi. Soat strelkasiga teskari yo'nalishdi.
0 3 2. Ya'ni bu nuqta 3 ga keladi. Hamda x'imiz esa 0 bo'ladi. Shunda 0 3. Mana variant. Agar mana shuni soat strelkasi bo'ylab deganda, soat strelkasi bo'ylab deganda, mana bunaqasi aylantirardingiz. Soat strelkasi bo'ylab mana bunaqasi. Soat strelkasi bo'ylab desa bu yoqqa aylantirasiz. Shunda 0 minus 3 bo'ladi. Yana bu qachon aylanadi orqaga desangiz, qachonki sochi minus 90 gradusga siljit desa ham mana shunday aylanadi soat strelkasi bo'ylab. Tushunarli, tushunarli. Xo'sh, demak kitobimizga qayta olamiz. Mana 19 o'xshash ko'rib turibsiz. 20 20 ham xuddi shunday burish 21. Mana shu 21'da ko'rsatvoraman chunki bunga doir teparoqda yo'q ekan. O'shaning uchun 21. Agar sinus x minusda bir taqsim x minus 3 bo'lsa deyapti, mana shu kvadratini toping deyapti. Xuddi aynan deb qarab keting, trigonometriyaga ham. Ya'ni ikkita tomonga kvadratga Kvadrat ko'tarsak, bizda mana bu kvadrat. hosil bo'ladi. Ya'ni sinus kvadrat x minusda 2 ko'paytirilgan sinus x ikkilangan, ya'ni ko'paytirilgan bir taqsim sinus x plusda bir taqsim sinus kvadrat x teng ekan 9'ga. Va bu yerda sin x'lar qisqaradi, minus 2 qoladi. O'sha minus 2 ni bu yoqqa plus 2 qilib o'tkazsak, mana buni qiymati 11'lik kelib chiqadi. Ya'ni mana shuni o'zi qolyapti-da mana. Sinus kvadrat x plusda bir taqsim sinus kvadrat x teng 11'ga. Ya'ni D variant. Tushunarli? Xo'sh. To'g'ri tengsizlikni aniqlang deb so'rayapti bizda. 22 yulduzchaga olib qo'yibdi. Xo'sh, birinchisi. B variant shunday e'tiborimni tortdi. Kosinus 2 0 dan katta deyapti. Bu mavjud emas. Mavjud emas emas, uzr. Naburda adashib ketdim. Kosinus 2 bu 2 radian degani. 2 ni 57 ga ko'paytiramiz. Çünkü 57 gradus neçe dedik ki? Takriben 57. Ko'paytirsangiz 114 gradus kelib chiqadi. B variantini tekshiryapmiz hozir. 114. 114 gradusda bizda kosinusimiz ikkinchi chorakda. İkinci chorak degani manfiy degani. Manfiysa 0 dan kichkina bo'lmaydi. Shuning uchun B varianti xato ekan. Endi C variantiga qarang. Minusda pi taqsim 2 plus 2 kichik yoki teng 0 deyapti. Minus pi taqsim 2 degani minusda 3 butun 14 taqsim 2 plus 2. 3 butun 14'ni 2'ye bo'lsangiz minusda 1 bütün nechidir son chiqadi. Unga 2 ni qo'shadigan bo'lsangiz bu 0 dan katta son degani. 0 dan katta bo'lgandan keyin bizda mana bu yerda 0 dan kichkina deb qo'ygan, o'shaning uchun C variant ham xato. D varianti aytyapti. Modulda kosinus alfa plusda modulda sinus alfa kichik birdan deyapti. Endi bu xato nima uchun? Chunki agar kosinus alfa 1 ga teng bo'lib qolsa, sinus alfa 0 ga teng bo'ladi. Va o'rniga shunday qo'yib yuborsangiz 1 plusda 0 kichik birdan. 1 kichik birdan degan tengsizlik bo'lib qoladi. Bu xato. Nima uchun? Chunki 1 teng bo'lishi kerak. Mana bunday bo'lganda olib ketardik. 1 kichik yoki teng birdan deganda buni to'g'ri deyardik. O'shaning uchun D variantı ham xato ekan. Birinchi xatolarni chiqarib olyapman, to'g'risini topgandan ko'ra. E varianti aytyapti. Sinusda 5 dan tangens 4 desak 0 dan katta son chiqyapti. Xo'sh, sinus 5 degani nima degani? 5 degani 5 ko'paytir 57 gradus. Ya'ni bu 5 radian 57 ga ko'paytiryapman. Gradusga aylantirib olishim. 35, 25, 285 gradus adashmagan bo'lsam. Demak, sinus 5 285 gradusda bizning qiymatimiz musbat. Manfiy degani 4-chi chorakku. Manfiy, demak sinus manfiy bo'ldi. Ayrilgan. Tangens qandaydir manfiy sondi. Manfiy x deb qabul qiling. Tangens 4 manfiy. 4 demak 57 ga ko'paytiramiz. Xo'sh, 28, 228 gradus. 228 gradus deganimizda
Bir ikinci çorak iken. Üçüncü çorak. Üçüncü çorakımızda hazır. Müsbet. Çünkü mana bunda kosinüs ham manfi, sinüs ham manfi. Şimdi tangens müsbet bo'ladi. Demek bu müsbet son ekan. Müsbet son. Demek bu müsbet son bo'lsa, manfi sondan müsbet sonda ayırsak bari manfi son kelib chiqadi. Masalan, misol uchun minus 1 taqsim 2'den ayıring 3 taqsim 4. Bu manfi 0'dan kichkina. Lekin bizga A varianti esa 0'dan katta deb qo'ygan. O'shaning uchun A variantimiz ham xato. Bitta A variant doğru yani kosinus sinus A 0'dan katta. Çünkü kosinus juft funksiya bo'lgani uchun manfi chiqmaydi. Kimda savol bor mana shu bo'yicha? Sağ Savol yo'q bo'lsa navbatdagiga o'tamiz. Xo'sh, navbatdagimiz. Doskani ko'rsatmayapman mana doska. Shuni qilib ketdi bo'ldi. Aytdim. Xo'sh, 22, 23 logaritmlar hisoblab olasiz birinchi. Keyin mana bilan qisqaradigan narsa bo'ladi. 12 pi taqsim 5 bilan. Keyin kosinusni olib qo'yasiz. Xo'sh, 24. Sonlar qaysilar irratsional deyapti? Irratsional degani kasr ko'rinishiga aylantirib bo'ladigan sonlar ratsional. Kasr ko'rinishiga aylantirib bo'lmaydigan sonlar irratsional. Kasr ko'rinishiga ifodalay olmasangiz uni irratsional hisoblanadi. Xo'sh, ko'paytma musbatini aytdik. Sonlarni o'sha tartibda joylashtiring deyapti. Doskamiz birinchi o'rinda ochib olamiz. Bu ochish esdan chiqib ketdi. Xo'sh, demak, 26. O'sha tartibda joylashtiring. K berilgan. 2 darajasi pi taqsim 4. P berilgan. Logarifm 2 askıra pi taksim 5. Q berilgen. Sinüste 5 pi taksim 6. Mana. Mana shu uchalasini uch tartib joylashtirishimiz kerak. Ya'ni taqqoslab olishimiz kerak birinchi o'rinda. 2 darajasi pi taksim 4. Bu degani 2 derecesi 3 taksim 4 deseyiz. Mesela pi'nin 3 deb olib ketsangiz. Mana bunu o'zi birden katta ifoda. Mana bu birden katta ifoda. 2 derecesi pi taksim 4. Logaritm 2 askıra pi taksim 5'imiz degani. Logaritm 2 askıra pi minus da logaritm 2 askıra 5. Keyle mana shuni pi demeyman. 3 deyman. Çünkü osonroq tushunib olishingiz. Logaritm 2 askıra 3'imiz. Logaritm 2 askıra 5'ten küçük. Mana bu kichkina sondan katta sonda ise sizde manfi kelib chiqadi. Yani minus son. Yani bundan xulosa kelib chiqadi. Mana bu ikkinchisi ya'ni p emas, 0 dan kichkina son ekan, ya'ni manfiy. Quyimiz. Sinus 5 pi taqsim 6. Demak 5 pi taqsim 6 degani bu 150 gradus adashmasam. 180, 30, 150 gradus ekan. Demak 150 gradusimizda sinus 150 gradusda bu ikkinchi chorak, ya'ni musbat. 0 dan katta bu. Lekin 1 dan kichkina qiymat. Mana. Qiymatini topmasa shunday qo'yib ketyapmiz. 0 dan katta, 1 dan kichkina. Demak, xulosa kelib chiqadi. Eng kattasi k, nima uchun? Chunki bu 1 dan katta son. Eng kichkinasi p, nima uchun? Chunki bu manfiy son. Quyimiz manfiy bo'lgan yo'q. Musbat bo'lyapti. Faqat 1 dan kichkina qu. Musbat 1 dan kichkina son. Demak, o'sha tartibda joylashtiring degani uchun birinchi eng kichkinasi, undan keyin o'rtanchasi va undan keyin eng kattasi p q k. Ya'ni mana A varianti ekan. Kimda savol bor mana shu bo'yicha?
Savol yo'q bo'lsa kitobga qaytamiz. Kitobda 27 ham o'xshash. Ko'paytirib manfiy deyapti. Mana 378lar radian bu. 57 ko'paytirib olavering. Mana bu logaritm 2 asi ko'ra 137 ni logaritm 137 dan ayirgan 100 qo'ying bu. Musbat ekan bu. Xo'sh, demak, mana bunda ham 28 da ham qiymat qo'yasiz. Sinus 30 da, tangens olmuştu, kosinus 30 da kıymetler var.